Assalomu alaykum. Bugungi darsimizni boshlaymiz va sizlar bilan Facebookdagi profilimizni to'ldirishni o'rganamiz. Facebookda profilimizni ro'yxatdan o'tkazganimizdan keyin profilga o'tamiz. Kelinglar, hamma bizni ko'rish uchun bu yerga suratimizni joylashtiramiz. Buning uchun Добавить фото, suratni qo'shish tugmachasiga bosamiz va kompyuterdan suratimizni yuklaymiz. Shuningdek, veb-kamera orqali rasmga tushib, uni joylashtirish imkoniyati ham mavjud. Endi biz profilimizning muqovasini qo'yishimiz mumkin. Bunga siz o'zingizga yoqqan chiroyli rasm yoki fotoni qo'yishingiz mumkin. Buning uchun Facebook tomonidan taqdim etilgan rasmlardan birontasini tanlashingiz yoki o'zingizda borini yuklashingiz mumkin. Yuklashni xuddi avatarni yuklagandek amalga oshiramiz. Endi kelinglar o'zimiz haqimizda qo'shimcha ma'lumotlarni kiritamiz. Mana bu maydonda Facebook bizdan qaysi maktabda o'qiganimizni so'ramoqda. Unga mana bu ma'lumotni kiritamiz. Mana bu yerda siz yana avvalgidek maxfiylik sozlamalaridan birini tanlashingiz mumkin. Bu yerda do'stlar ko'rishi mumkin. Faqat o'zimga ko'rinadi kabi bandlar mavjud. Kelinglar, do'stlarimiz ham ko'radigan qilib belgilaymiz va uni saqlaymiz. Endi Facebook bizdan qaysi oliygohda o'qiganimizni so'ramoqda. Buni ham shu tariqa bajaramiz. Yana maxfiylik sozlamalarini tanlaymiz va saqlaymiz. Siz bir necha bandni to'ldirmay tashlab ketishingiz ham mumkin. Ko'rib turganingizdek, barchasi juda oson. Facebook o'zi uchun qiziqarli barcha ma'lumotni o'zi so'rab olmoqda. Siz nashr qilishni xohlamagan ma'lumotlaringizni propustit, o'tkazib yuborish tugmachasini bosish bilan qoldirib ketishingiz ham mumkin. Endi keyingi masalaga o'tamiz. Xo'sh, do'stlarimizni qanday topishimiz mumkin? Друзья, do'stlar bo'limiga bosamiz. Ko'rib turibmizki, ular hali ham yo'q. Найти друзей. Do'stlarni topish tugmachasini bosamiz va bizga kerakli inson nomini kiritamiz. Agar ijtimoiy tarmoqda uning sahifasi mavjud bo'lsa, u holda Facebook uni bizga topib beradi. Ularni topganimizdan keyin Добавить в друзья. Do'stlarga qo'shish tugmachasini bosamiz. Shunda bizning so'rovimiz yuboriladi. Bu yerda sizga tanish bo'lishi mumkin bo'lgan odamlar taklif qilinadi. Do'stlaringiz qanchalik ko'paysa, bu yerda sizga tanish bo'lishi mumkin odamlar ham shunchalik ko'payadi. Endi fotolar bo'limiga o'tamiz. Bu ham juda oddiy. Bu yerda albom yaratib, unga biror rasmni qo'shamiz. Misol uchun, mana bu rasmni olaylik. Opublikovat, nashr qilish tugmachasini bosamiz. Shunda bu yerda biz tanlagan rasm joylashgan albom paydo bo'ldi. Barcha ma'lumotlarni to'ldirganingizdan keyin, ular sizning profilingizda aks etadi. Undagi barcha ma'lumotlarni faqat siz maxfiylik siyosatida tanlagan foydalanuvchilargina ko'ra olishi mumkin. Kelinglar, endi o'rganganlarimiz yuzasidan xulosa chiqaramiz. Agar profilingizni butkul to'ldirsangiz, u holda bu o'z qiziqishlaringiz bo'yicha maslakdoshlarni topishingizga yaqindan yordam beradi. Bugun o'rganganlarimiz bo'yicha profilingizni to'ldiring va undan samarali foydalaning. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.